O'tiring, o'tiring. Keling. Kel, Sardorbek. Keling. O'tganlaringizni Alloh rahmat qilsin, oxiratlari obod bo'lsin. Nimaiki yaxshi etdingiz bo'lsa, hammasini Alloh ko'rdi. O'zi bekam o'zing etdingiz, Allohim shu o'ynatgan ukamiz bilan kelib kelayotgan singlimizni taqdiri bir eng baxtli oilalardan bo'lsin. Kelasi yil shirindan shakar nabiralar bersin, xonadoningizdan fayz va baraka arimasin. Bugungi to'ylarimiz chiroyli o'tsin. Butun kelgan odamlar xursand bo'lib ketsin. Allohning o'zi mehr yog'dirsin, xonadoningizdan arimasin. Muborak bo'lsin, aka. Keldi aka, aytgan akamiz. Rahmat, baxtli bo'lsin.